بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفقه الأكبر nomli kitobdan boshlagan darsimizning bugun inshaalloh robbil alamin 10-chi qismiga keldik. Haq subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni ham manfaatli qilsin, ilm hosil qilib, bu ilm asosida Allohning roziligini topib dunyodan o'tib borishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Bugungi matn inshaalloh robbil alamin o'lgandan keyin qayta tirilish haqidagi iymon rukunlariga keldik. Avvalgi suhbatimizda amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi kalimalariga aytishlik vojibligi va ularning ma'no sharhlari to'g'risida biroz to'xtaldik. Endi bugun o'sha iymonning davomiy rukunlaridan navbatdagisini gaplashamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Al-iman bil ba'thi ba'dal mauti. Ba'thi ba'dal maut degani o'lgandan keyin qaytish. Ba'tha o'zi yuborilish ma'nosi bor. O'lgandan keyin yana qaytadan qaytarilish ma'nosiga dalolat qiladi. Abu Hanifa rahimahulloh Fikhul Akbarning matnida wal ba'thi ba'dal mauti dedilar. يجب أن يقول آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسوله آمنت بالبعث بعد الموت. من شنو ده عربي جملة شو؟ يعني شو معناني فاده قريبت؟ إيمان كلتردم أولغندن كين يعني قيتتن ترلشلكة. بو متن بزنين إيمانمزنين نوبتدك ركن حسابلانده. Bu aqida matnida 5-chi rukun sifatida kelyapti. Amantu billah va malaikatihi va kutubihi va rusulihi dan keyin val ba'thi ba'dal maut. O'lganimizdan keyin qayta tirilishlikka iymon keltiramiz. Ba'th kalimasi arab tilida payg'ambarlarning insonlarga payg'ambar bo'lib yuborilishligiga aytiladi. Bu'itsu kalimasi bor, yuborildi degani. Payg'ambarlar Alloh subhanahu va taoloning elchilari o'laroq insoniyatga Allohning kalimalarini yetkazishlik uchun vazifa bilan kelishlarini ham ba'th deyiladi. Bi'sa deyiladi. Masalan, qobla bi'satun nabi deyiladi. Nabiy alayhi salatu vassalomga payg'ambarlik risolati berilishdan oldin yoki payg'ambarlikdan keyin tarix o'laroq shu kalima ishlatiladi. Abu Hanifa radhiyallohu anhu o'sha payg'ambarlikka yuborilish lug'atini ajratish uchun ba'dal maut kalimasini alohida ifoda qilyaptilar. Maqsad payg'ambarlarga risolat yuborilishligi ma'nosidan ajratib olish uchun o'lgandan keyin qayta tirilish ma'nosini ifodalash uchun ba'dal mautni qo'shdilar. O'lgandan keyin qayta tirilishga qanday iymon keltiramiz? Bu badan, bu jasad o'ldi, ko'mildi, chiridi, yo'q bo'ldi, endi yana qaytadan shu badan yana hosil bo'lib, insondagi ruh o'lmaydi. U ruh yana qaytadan badanga qaytib kelishligi mana shuni aytilyapti. Mana shunga iymon keltiramiz. Bunga Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Summa innakum yawmal qiyamati tub'atun. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Summa, so'ngra albatta sizlar, innakum, albatta sizlar qiyomat kunida tub'atun, qaytarilasizlar, ya'ni qayta tirilasizlar. Tub'atun qayta tirilishlik ma'nosini ifoda qiladi. Bu oyati karima Mu'minun surasida kelgan. Bu oyati karima ta'kid bilan odamlar o'lgandan keyin qayta tirilishlikni inkor qilsalar, inkorga
taqozo yuhol ta'kidni taqozo qiladi. Bir odam bir narsani inkor qilsa, siz o'sha inkorga qarshi ta'kid bilan javob berishingiz kerak. Demak, bu Qur'oni Karimning balog'at uslubiga ko'ra tumma innakum ta'kid bu. Albatta sizlar qayta tirilasizlar degan xitob, demak, ro'barusida turgan payg'ambar alayhi salatu vasallamning risolatlarini inkor qilayotgan odamlarga Alloh taolo ta'kid bilan aytishni buyuryapti. Albatta qayta tirilasizlar. Demak, oyati karimaning siyoqi va bu iymon ruknining bu matnga kiritishdan ko'zlangan maqsad insonlar orasida qayta tirilishni inkor qiladigan toifalar borligi uchun. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning atrofidagi mushriklar qanaqasiga qayta tirilamiz? Bu aqliga sig'maydigan narsa. Bir chirib ketgan suyakka aylanib ketib tuproqqa qo'shilib ketgandan keyin ham tirilamizmi? Bu qanaqasi? Qanaqa qilib tiriltirib ololaydi degan masxaralarni qilishardi. Mana bu masxaralarga Alloh subhanahu va taolo Yosin surasida ham aytadiki: Qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Ayting Muhammad alayhissalom, inson chirib tuproqqa aylanib ketgandan keyin ham kim uni qaytadan tiriltiradi degan mushriklarga aytingki, o'sha tuproqqa aylanib ketganini avvalda kim yaratgan edi? Avval yo'q edi o'zi. Yo'q narsani yaratishga qodir bo'lgan zot bor narsani qaytadan tiriltirishlikka ojiz bo'lmaydi. Ojizlik, qilolmaslik sifati Allohga nisbat berilmaydi, lekin Alloh subhanahu va taolo bu oyati karimada bandalarning mezonlari va aqllari tushunadigan mantiq bilan javob beryapti. Yo'q narsani yaratishga qodir bo'lgan zotni bor narsani qaytadan tiriltirishligiga aqlinglar yetmayaptimi degan ifodani qo'llayapti. Mana bu oyatdan va bu uslubdan biz aqliy mantiq o'laroq bugungi kunimizda, zamonamizda ham shar'iy nuqtai nazardan odamlarning o'lgandan keyin qayta tirilishni inkor qilishlariga dalillarni keltiradi ulamolarimiz. Bulardan biri insonning hayotida juda ko'p narsalar o'lgandan keyin qayta tirilishlikka dalil. Juda ko'p narsalar. Qur'oni Karimda bunga ko'p ishoralar bor. Ahyal arda ba'da mautiha deydi. Alloh taolo yerni yomg'ir yog'dirgandan keyin o'lgandan keyin qayta tiriltiradi. Va kadalika tub'asun. Xuddi shunda sizlarni ham qayta tiriltiradi deyapti. Bu xitob insonning aqliy salohiyatiga ya'ni maydon o'qiyapti, ya'ni duelga chaqiryapti. Sen yer yuzida qish bo'lgan zahoti yerning o'lik holatini ko'rasan. Bahor bo'lsa, bahor yomg'iri yog'ishi bilan o'lgan yerdan birdan jon kirib tirilish boshlanadi. Bu jarayonlarga inson zotining birortasi aralasha olmaydi. Inson qo'lidan keladigan ishi urug'ini sepib, suvni qo'yib yoki yomg'irni kutib natijani kuzatadi. Boshqa iloji yo'q. Uni tiriltiradigan zot kim? Alloh subhanahu va taolo. Insonning hayotida eng katta o'zining ixtiyorida bo'lmagan ikkita katta dalil bor. O'zini ixtiyorida bo'lmagan bu tug'ilish va o'lish. Inson dunyoga kelish hodisasiga mutlaqo o'zi uchun aralasha olmaydi. Siz, men dunyoga kelishligimga kimgadir buyurtma berganmizmi? Yo'q. Kimdandir iltimos qilib so'raganmizmi dunyoga kelishligimizni? Yo'q. Bizdan so'ralmasdan, bizdan hech kim maslahat qilmasdan dunyoga kelishligimiz ta'minlandi. Bu ixtiyor insonga berilmadi. Dunyoga kimning oilasida tug'ilishlik ixtiyori insonda bo'lmadi. Inson bo'lib tug'ilish ham insonning ixtiyoriga berilmadi. Alloh subhanahu va taolo bandani yaratib, dunyoga keltirib qo'ydi. Bu katta dalillardan biri, insonning ixtiyoridan tashqari narsalar. Ikkinchi ixtiyordan tashqari bo'lgan katta dalil insonning o'limi. Inson o'lar chog'i
qachonligini yoki o'lim soati kelib qolganda o'limdan to'xtab qolishlik imkoniyati yo'q. Bu borada din e'tiqod tushunchada ayrim yo'q, farq yo'q. Ateist ham, dahriy ham, mushrik ham, butparast ham, yahudi ham, nasroniy ham, musulmon ham o'limga birdek iymon keltiradi. O'limning chorasi yo'q deydi. O'lim bandadan so'rab keyin ijro qilinadigan narsa emas. O'lim yosh tanlamaydi. O'lim insonning maslahatiga qaramaydi. O'lim kelgan paytida mana men degan dunyoni titratib turgan, qo'li dunyoning har joyiga yetib turgan podshohu zodagonlarni ham yoqasidan ushlasa olib ketadi. Bunda so'ramayapti Alloh taolo. Endi faras qiling, o'lgandan keyin qayta tirilmayman deyatgan odamning naqadar aqlida qusur bor. Iymon, musulmon ahlining iymoni naqadar aql ustiga qurilgan. O'lgandan keyin qayta tirilmayman degan da'vo qilayotgan odam xuddi men tug'ilmayman degan da'voni qilayotgan odam. Xuddi yoki men o'lmayman degan da'voni qilayotgan odamga o'xshab qoladi. Bu mantiq asosida. Tug'ilishga ixtiyoringiz yo'q. O'lim chog'i sizdan hech kim so'ramayaptimi? Qayta tirilishlikni Alloh subhanahu va taolo o'zi amalga oshirishligini aytibdi. Va kazalika tub'atun. Mana shundoq tiriltiramiz deyapti Alloh taolo. Tiriltirish Allohning ishi. Bunga hech kim aralasha olmaydi. Shuning uchun mana shuning uchun ham Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga bir dahriy xudosiz odam kelib aytganki, oxirat bor deysiz, qiyomat bor deysiz, qayta tirilish bor deysiz, ibodat qilasiz, namoz o'qiysiz, roza tutasiz, qiynalib yurasiz. Farazan oxirat bo'lmay qolsa nima qilasiz deydi. Ali radhiyallohu anhu aytadilarki, farazan sening nuqtai nazaring bilan qaraganda ham oxirat bo'lmasa-da men hech narsa yutqazmayman. Chunki dunyoda halol hayot kechirishim faqat Allohgagina bo'yinsinishligim, hech kimdan qo'rqmasligim, xur yashashligim, dunyoning lazzatlaridan halol yo'l bilan foydalanishligim dunyo hayotida ham meni to'g'ri yo'lga, ya'ni baxtli hayotga olib chiqadi. Sening farazing bo'yicha ham men hech narsa yutqazmayman. Lekin oxirat bo'lsa-chi? Oxirat bo'lsa sen nima qilasan dedilar. Bu farazga ko'ra u mushrikni ibodat qilmay yurganligi, Allohni tanimay yurganligi, oxiratga iymon keltirmay yurganligi uni qutqarmaydi. Chunki oxirat kunida men tirilmayman deb hech kimga buyurtma bera olmaydi. Hech kimdan iltimos qila olmaydi, meni tiriltirmasanglar deya olmaydi. Alloh subhanahu va taolo uni tiriltiradi. Tiriltirganda bas kalimasi birodarlar. Faqat insonga xos emas. Qayta tiriltirish kalimasi hayvonlar ham, hatto farishtalar ham o'ldiriladi, keyin tiriltiriladi. Shaytonlar, jinlar, nabototlar, jonzotlar hamma mavjudot qayta tiriltiriladi. O'rtada adolat o'rnatiladi. Shoxi bor qo'chqor, shoxsiz qo'chqorni suzganligi uchun javob beradi. Uning qasosi olinadi va bu qasosdan keyin ular tuproqqa aylantirib yuboriladi. Bahoyimlarning, hayvonlarning, har turli insondan boshqa mahluqotlarning o'sha tuproqqa aylanib ketganligini ko'rgan kofir va yaqulul kafiru ya laytani kuntu turoba. Kofir aytadiki, endi shoyat tuproqqa aylanib ketsam, men ham shu hayvonlardek, itdek, eshakdek tuproqqa aylanib ketsam edi deb orzu qiladi. Bu orzu ya laytani bo'ladi. Layta bu amalga oshmaydigan orzuga ham ishlatiladi. Layta kalimasi arab tilida. La'alla amalga oshishi mumkin bo'lgan narsalar. Layta ya laytani kuntu turoba, shoyat tuproqqa aylanib ketsam deydi, amalga oshmaydi bu.
Nima uchun unaqa deydi? Chunki tuproqqa aylanib ketganlar mas'uliyatdan qutuladi. Kofir bo'lsa, oxiratni inkor qilgan odam, tirilmayman deb katta ketgan odamni Alloh taolo tiriltirib qo'yib so'roq savol qilganda, ro'barosida abadiy jahannamning azobi ro'baro bo'lib turganda mushrik, kofir, ya laytani kuntu turoba, men ham tuproqqa aylanib ketsam yaxshi bo'lardi deb orzu qiladi, bu orzu ushalmaydi. Qadimda ulamolar qayta tirilish masalasida ahli sunna val jamoaning tushunchalar e'tiqodiga ko'ra aynan shu badan qayta tirilishligini aytishadi. Biz ahli sunna o'laroq birodarlar aynan mana shu badanimiz qayta tirilishligini, qaytishligini iymon keltirishimiz kerak. Ruh zotan o'sha ruh. Ruhda o'zgarish yo'q. Jasadda o'zgarish bo'ladi lekin. Hadis sharifda Nabi sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, jannat ahllari jurdun murdun bo'ladi dedilar. Jannat ahllarini soch soqoli bo'lmaydi, kiprik qosh tuk bo'lmaydi jannat ahllarida. Jahannamiylarning durthuhu mithlu uhud deganlar. Tishlari jahannamga tushadigan odamlarning tishlari Uhud tog'idek bo'ladi. Bu rivoyatlarni ko'rgan odamlar, islom da'vosida yurgan ba'zi insonlar shu masalalarda tanosuh mavzusini o'rtaga tashlashgan. Tanosuh ahli sunna val jamoa e'tiqodi bo'yicha rad qilingan tushuncha. Tanosuh o'zi boshqa dinlarda bor. Tanosuh nima degani desa, ruhlarning ko'chib o'tishligi. Ruhlar bir jasaddan boshqa bir jasadga ko'chib o'tishligini lug'atda tanosuh deyiladi. Va buning e'tiqodi bor. Bu e'tiqodni bugungi kunda ham masalan Hindistonda yoki Budda bilan e'tiqod qiladigan ba'zi toifalarda bor. Masalan deydi, hindlarning o'sha Krishna dinida yoki boshqa bir dinlarining e'tiqodida inson bir necha bor, 8 bor, 6 bor, 11 bor qayta-qayta dunyoga keladi degan tushuncha bor. Shuning uchun deydi, ular mushukka masalan zulm qilmagin, keyingi hayotingda mushuk bo'lib kelishing mumkin. Yoki meni amakim it bo'lib qaytib keldi, yoki meni pochcham maymun bo'lib dunyoga qaytib keldi degan tushunchalar bor. Buni tanosuh deyiladi. Kim ruhlar mana shunday dunyoda ko'chib yuradi desa, bu kufr bu. Ahli sunna val jamoa buni rad qilgan. Kufr gaplardan. Jaloliddin Rumiy rahimahulloh, Jaloliddin Rumiy asli o'zimizni yurtdan Buxorodan bo'lganlar, Mo'g'ul tatarlarining xuruji davrida otalari hijrat qilib Rumga. U paytda Rum Konstantiniya hali fath bo'lmagan davrlar. Rum o'sha Anadolu Turkiyaning bugungi zaminlariga borib joylashishadi. Shuning uchun Jaloliddin Rumiy deyiladi. Rumiyning bir gaplari bor ekan. Buni Ali al-Qori keltiryaptilar. Qola Jaloliddin Rumiy Muhammad ibn Husayn ibn Ahmad Balxi al-Qunawi al-Rumiy Hanafi faqihlardan bo'lgan, tasavvuf ulamolaridan bo'lgan deyaptilar. Ali al-Qori Jaloliddin Rumiyni tasavvuf ulamolaridan bo'lgan deyaptilar. Bugun 5ta 4ta o'zini hali kimligini bilmaganlar Rumiyni tanosuhda ayblashyapti. Yoki umuman boshqa ya'ni vahdatul vujud masalasi bo'yicha tuhmat qilishyapti. Jaloliddin Rumiy ilmli inson bo'lgan. Albatta Jaloliddin Rumiy bizga 100% hujjat bo'ladigan shaxs hisoblanmaydi. Ahli sunna qabul qiladigan gaplarini qabul qilamiz, xatolarini Alloh taolo kechirsin deymiz. Hamma inson to'g'risida aytilayotgan fikr, mu'tadil gap shu. Jaloliddin Rumiy aytgan ekanlarki, tanosuh masalasi, tanosuh ruhlarning bir jasaddan ikkinchi jasadga ko'chib o'tishligi mavzusi hamma dinda bor degan ekanlar. O'sha boshqa din vakillarining dunyoda ruhning jasadlarga ko'chib yurishligi tanosuh deb nomlanganidek, xuddi islomda ham bunga o'xshagan tushuncha bor. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Aka uzilib qoldi. Mana svet aka sal yaqinroq qo'yishgan ekan menimcha. Qop qora bo'lib qoldi.
Xo'p, uzilib qolyapti birodarlar. Buni ham sal buraymizmi? Uzilib yana qayta ulandik shekilli. Xo'p. Demak, Jaloliddin Rumiy tanosuh masalasi hamma dinda bor degan ekanlar. Ali al-Qori bunga javob berib aytayaptilarki, tanosuh masalasi lug'at e'tiboridan Rumiy aytayotgan gap bo'lsa, u lug'at e'tiboridan bo'lishi mumkin. Lekin tanosuhda birinchi jasad ikkinchi jasaddan ayro bo'ladi tanosuh tushunchasida. Masalan, insonning jasadidan chiqib ruh boshqa bir jasadga kiradi degan tushuncha, bu kufr bu. Musulmonlarda ham o'lgandan keyin qaytadan tirilish, jism, ya'ni jismdan ruh chiqib yana qaytadan jasadga kirishligini tanosuh lug'atga e'tibor olgan ekanlar Jaloliddin Rumiy. Bunga javob berib Ali Qora aytadilarki, ahli sunnaning e'tiqodida birinchi jasad bilan ikkinchi jasad ayni. Hadis sharifda kelgan jurdun murdun kalimasi yoki jahannamiylarning tishlari Uhud tog'idek bo'ladi degan hadislar, bu birinchi jasadning davomi. Aynan birinchi jasaddan yaratadi Alloh taolo uni. Yangi jasad yaratmaydi unga. Aynan birinchi jasadning o'zidan uni paydo qiladi degan ekanlar. Rumiyning gaplari desa, unda lug'at e'tiborida tortishuv bor. Ma'no e'tiborida Rumiyning ahli sunnadan chiqib ketgan tushunchadagi odam demaymiz degan ma'noda aytgan ekanlar. Rumiy lug'at e'tiboridan aytyapti bu gapni. Lekin ma'no e'tiboridan bu jasaddan chiqqan ruh yana qaytadan shu jasadga kiradi. Buni aqliy dalilini keltirganda aytgan ekanlarki, masalan deylik, bizni tug'ilgan paytimizdagi jasadimiz keksayib 40, 50 ga, 60 ga kirgandagi jasadimiz bilan aynimi, aynimasmi? Farazan ko'rsangiz, aynimas o'zi. Tug'ilgan paytimizdagi jasad o'z ishini bajargandan keyin yangitdan jasad yaratilib 60 ga kirganimizda bir necha bor yangitdan jasad kiydirildi bizga. Yaratildi, u ham bizning jasadimiz. Endi farazan aytaylik, bir kishi 20 yoshligida jinoyat qildi. Odam o'ldirdi. 60 yoshda qo'lga tushdi. Qozi uni mahkamaga olib keldida, "Sen 20 yoshda qotillik qilsan, o'sha qotillik uchun senga jazo qo'llaymiz, 40 yilda qo'lga tushding" desa, u bola aytsaki, u odam. U 20 yoshdagi badan meni badanim emas edi u. Mutlaqo boshqa badan edi. Hozir 60 da bu keksayib qolgan badan. O'sha 20 yoshli paytimdagi badanni jazolaysan desa, to'g'ri bo'ladimi? Yo'q. 40 yoshlik, 50 yoshlik odam ham aytadiki, 20 yoshdagi jasad meni jasadim edi shu deydi. Xuddi shu qiyomat kunida Alloh subhanahu va taolo qayta tiriltirganda va jahannamga tashlaganda tishlari Uhud tog'idek bo'ladigan jahannamiylarni aynan o'zining badanidan yaratadi. Yangi badandan yaratmaydi. Shu ma'noda ahli sunna ruhlarni ko'chishligini tanosuh demaydi. Tushundinglarmi? Mana shunga yaxshi e'tibor qaratish kerak. Qur'on Karimda Nisa surasining 56-chi oyatida Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqal azab. Sadaqallohul azim. Jahannamga tashlangan mushrik kofirlar, abadiy jahannamda qoladigan mushrik kofirlar, qachonki ularning jildlari, terilari kuyib, pishib bo'lgandan keyin insonda og'riq yo'qolib qolar ekan. Hayotda ham shu. Kuyishni formalari bor. Birinchi formada kuysa falon, ikkinchi formada kuysa falon, uchinchi formada kuysa falon, to'rtinchi formada kuysa qop-qora ko'mirga aylanadi inson. To'rtinchi formada kuygan odam og'riq sezmaydi. Nimaga? Og'riq retseptorlari hammasi o'ladi. Miyaga olib boradigan nima deydi, xabar yo'llovchi reseptorlar yo'qoladi. Mushriklar yoki bugungi kunning ilm fan bo'yicha shug'ullanadigan odamlari
bunga o'xshagan gaplarni musulmonlarga nisbatan ta'na masxara qilib gapirishgan. Jahannamga tushsak bir marta yaxshilab kuyib olsak keyin og'rimaydi deyishgan. O'shalarga bu oyat javob bo'libdi. Kullama nadijat juluduhum. Qachonki jildlari, terilari kuyib pishgandan keyin baddalnahum juludan g'ayraha. Boshqa bir jild, ya'ni teri ustiga qoplaymiz. Mushriklarni jahannamda yotganlarni terilari kuyib ketsa, ustiga qaytadan yana teri qoplaymiz. Nimaga? Liyazuqal azab. Azobni yana qaytadan totishlari, ta'mini totib ko'rishliklari uchun. Hadis sharifda keladi, 1 soatda 70 ming marta teri almashtiriladi. 70 marta yoki. Bir deganda 70 marta teri almashtiriladi kofirlarniki. Bu degani 70 marta bir deganda azobni tortadi. Biologiya fanlari bo'yicha 20-asr boshlari, 19-asr oxirlariga qadar biologlar inson sezgi organi faqat miya ekanligini ta'kidlab kelishardi. Faqat badandagi o'sha reseptorlar faqat miyaga axborot bergandagina og'riq seziladi. Bu badanni o'zida og'riq yo'q degan tushuncha deydi. Biologiya shu xulosa deydi. Yaponiyalik terishunos olim o'sha badanning har bir terining ostida, har bir ya'ni hujayraning o'zida og'riq funksiyasi borligini isbotladi. Va buni isbotlaganligini e'lon qilib, bu borasida katta bir konferensiya berib, buni e'lon qilganda islom ulamolari bu gapni Qur'oni Karim aytganligini unga yetkazishdi. Tajasaki degan odam, vallohu alam nomi esimdan chiqsal chiqibdi, yapon olimi. Va Qur'oni Karimning aynan mana shu oyatini o'qiganda musulmon bo'ldi. Qanaqasiga 1400 yil oldin biologiya fanining nomi bo'lmagan davrlar. Arab o'lkalari, cho'l, biyobon, hech madaniy holat yo'q joydagi insonning terilarida og'riq funksiyalari borligini qattan biladi dedi. Buni faqat va faqat ilohiy vahiy bilan bilish mumkin. Iymon keltirdim dedi. Men nimaga musulmon bo'ldim degan kitobda u kishining ham nomi bor. Mana bu ham Alloh subhanahu va taolo o'sha terini insonni o'zidan yaratadi. Yaratishlik xususiyati Alloh subhanahu va taologa xos. Alloh taolo yaratadi. Yo'qdan bor qilgan zot bor narsani yana yarataveradi. Bizni jasadimizni Uhud tog'idek qilib qo'yishligi, jannatga kirganimizda inshaalloh robbil alamin lazzatni ham o'sha darajada keng miqdorda olishligimiz mumkinligiga ishora bu. Bugun biologlar aytadiki, hozir bir deganda 50 million hujayramiz o'lib, 50 million hujayramiz yaratilyapti hozir shu daqiqalarda. Har bittamizda o'rtacha 50 million hujayra o'lib tiriladi. O'sha yaratilish bu. Alloh taolo yaratib boryapti. Jasadimiz kundan kunga qarib boryapti. O'zgarib boryapti, lekin o'sha jasad hammasi bizniki. Ya'ni ulamolar aytgan ekanki, Alloh subhanahu va taolo ya'ni iymon keltirishimiz kerak, o'lgandan keyin qayta tirilishga degan jumlada bizdan uzilib tushgan har qanday a'zo qayta tirilganda bizga qaytib keladi. Tirnoqlarimiz, sochlarimiz, nimayiki bizdan uzilib tushgan bo'lsa, u bizga qaytib boradi. Shuning uchun ulamolar aytadiki, tirnoqni olishlikda g'usl vojib bo'lgan vaziyatda tirnoq olish makruh deyishadi. Junub holda tirnoq olish, soch olish makruh. Nimaga desa, qayta tirilgan paytingizda o'sha a'zo junub holda tiriladi. O'sha ma'noda makruhligini aytishadi. Demak, hamma a'zoimiz yig'iladi. Endi Alloh subhanahu va taolo a'zolarni yaratishlikda o'zimizni jasadimizdan kengaytirib kattaytirishlikka qodir zot va bu ruh qaytadan o'sha jasadni o'ziga kirganda tanosuh yuzaga kelmaydi. Ya'ni bir ruh qaytadan yana bir jasadga, boshqa bir jasadga kirmaydi. Aynan o'sha o'lgan jasadni o'ziga kiradi.
chala tug'ilgan bola to'g'risida ulamolar o'rtasida ixtilof bor ekan. Chala tug'ilgan bola ham qaytadan tiriladimi deganda, bu gapga Abu Hanifa rahimahullohdan alohida rivoyat bor ekan. U kishi aytgan ekanlarki, chala tug'ilgan go'dakka ruh kirgan bo'lsa, qayta tiriltiriladi. Ruh kirgan bo'lsa, qayta tiriltiradi. Agar ruh kirmagan bo'lsa, qayta tiriltirilmaydi degan ekanlar. Bu Hanafilarning bizning mazhabimizni zohir rivoyatida kelgan gap. Qonaviy degan zot, men avval aytdim, Koniya, bugungi kundagi Turkiyadagi Koniya nomi Qonav o'zi, Qonaviy. Bu kishi aytgan ekanlarki, ba'zi xilqati yaratilgan bo'lsa bo'ldi, qiladi degan ekanlar. Ya'ni inson sifatida e'tibor qaratiladi. Ba'zi xilqati ko'rilgan bo'lsa bo'ldi. Bu gapni Imom Sha'biy, Ibn Sirin, bular salaf ummatning peshvolaridan. Bular ham aytishgan ekan, lekin deydi bizni ulamolar, bu gaplar nimaga dalil bo'la oladi desa, dunyoviy muomalalarga dalil bo'la oladi bu. Masalan, xilqati yaralgan bo'lsa, dunyoda ba'zi ishlar o'shanga taalluqli qilingan bo'lsa, u joriy bo'ladi. O'sha inson deb e'tibor qilinadi. Masalan, bizda ham bor, Hanafilarda siqtun yura ba'du xalqihi valadun, tushib qolgan bola ba'zi inson xilqatlari ko'rinsa, bola deb e'tibor qilinadi. Nima uchun bola deb e'tibor qilinadi? Masalan, xotiniga tuqsang, tuqqan kuning taloqsan iddan chiqdi desa, tuqqan zahoti taloq tushadi. O'sha bola, bola tuqqan zahoti. Ba'zi xalqi xilqati ko'rindi, masalan, quloqi, ko'zi yoki qo'li yaratilgan bo'lsa, inson sifatida u dunyo muomalalariga bola sifatida e'tibor qilinadi. Masalan, bola tug'sam falon narsa nazr qildim desa bir ayol, o'sha bola tug'madi-yu chala tug'ildi, bir narsa tushdi. Inson xilqati ko'ringan bo'lsa, qilgan nazri joriy bo'ladi. Bu gap, demak, qayta tirilishlikka aloqasi yo'q. Bu dunyo mavzulariga aloqador bo'lgan fiqhiy masalada e'tibor qilinadi. Degan ekanlar, birodarlar, qadar va qazo masalasiga keldik endi. Inshaalloh robbil alamin buni shu joyda to'xtatamiz. Qazo va qadar masalasini Alloh nasib qilsa kelasi darsda o'rganamiz. Demak, umumiy xulosa, o'lgandan keyin qayta tirilishlikka iymon keltirdim deyish vojib musulmonlarga. Musulmon inson o'lgandan keyin qayta alhamdulillah ala kulli hal. Musulmon inson o'lgandan keyin qayta tirilishlikka iymon keltirdim deyish kerak, vojib lafzan. Avvalgi suhbatimizda aytdik. Yajibu ayyaqula. Aytishligi vojib. Iymonning sharti iqrorun bil lisan va i'tiqodun bil janan. Qalbida tasdiq qilish bilan birga tilida iqror bo'lish kerak. Farazan deylik, tilida iqror bo'lmasa, uning qalbidagi iymoni uni musulmon ekanligiga dalolat qilmaydi, ya'ni musulmon muomalasini qila olmaymiz unga. Ulamolarning aksariyati aytadi, Abu Tolib iymon keltirgan edi aslida. Chunki hayotini, molini, jonini, obro'sini, hamma narsasini Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ya'ni yo'llariga sarfladi. Lekin lafzan aytmadi. Lafzan aytmaganligi uchun uni musulmon deya olmaymiz. Alloh subhanahu va taolo o'sha lafzan aytolmaganligi uchun uni hidoyatini siz qila olmaysiz, yaxshi ko'rgan insoningiz deb Qur'oni Karimda oyat nazil qildi. Demak, o'sha aytishimiz vojib bo'lgan gaplar ichiga amantu billah va malaikatihi va kutubihi va rusulihi dan keyin val ba'si ba'dal mauti deyishimiz ham kirar ekan. Vojib bizga o'lgandan keyin qayta tirilishlikni iymon keltirdim deyishimiz kerak. Demak, u iymon qanday ekan? Shu jasadimiz o'ladi va qayta tirilganimizda mana shu jasadimizga ruh qaytib keladi.
hisob kitobni ruh javob beradi. Insonning og'riq sezishligi yoki ne'matdan ne'matlanishligiga ruh nasibador. Shu jasad bilan birga ruh ya'ni qaytadan tiriltiriladi. Bu mana shu iymonning qisqacha ta'riflarida keltirildi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga bugungi suhbatimizni ham manfaatli qilsin. Kelasi suhbatlarimizga yana birgalikda yetib borishimizni o'zi nasib qilsin. Darslarimizda davomiy bo'lishligida o'zi yordamchi bo'lsin. Subhanaka Allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hina ma raddtu ya robbil 'ibadi wa antashat ruhi.